Assalomu alaykum, Mebel kanalimizni hurmatli obunachilari. Do'stlar, bugun shkaflar olamini eng katta ishlab chiqarish, ya'ni Andijonda yangi ochilgan mebel markaziga kelganmiz. Bu yerda shkaflar ko'rsanglar, xudo xolasa juda ham chiroyli, juda ham sifatli shkaflar bor. Bu tomonda, keyin mana bu tomondagi xudo xolasa shkaflarni bugungi video обзор imizda ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, bittadan laykni bosib qo'yinglar. Ishlab chiqaruvchi usta Islombek. Assalomu alaykum, aka. Siz Islombek holni charchamayapsizmi? Rahmat, o'zinglar ham. Qo'lyapsizlarmi, aka? Islombek, xudo xolasa shkaflarni sifatini juda ham ideal holatda ishlab chiqaribsiz. Sifat haqiqatda zo'r chiqqan shkaflarni, keyin assortiment bu yerda juda ko'p ekan. Usta, Ko'p, bugun ko'p. ham bir xalqni xursand qilamizmi? Ha, xudo xohlasa xursand qilamiz, aka. Asosiysi sifatli shkaflar и keyin narx masalasida chiroyli narxda qilib berasiz. Bizni mebelchi kanalimiz obunachilarini от души hurmat qilib, от души bir xursand qilsa yaxshi bo'ladi. Islombek, nima dedingiz? Bugun bir assortimentlarimizni ko'rsatib, ha, chiroyli qilib. Ha, xudo xohlasa, aka, bomba narxda qilib beramiz. Gap yo'q, do'stlar, videoni kuzatib turinglar, bittadan laykni bosinglar, biz boshladik. Islombek, sexni adresi qayerda? Sex, aka, Andijon viloyat, Andijon tumani, Bo'taqara qishlog'ida, aka, sex. Xo'p, доставка larimiz qanday bo'ladi? Доставка miz kelishilgan holda bo'ladi, aka. Xullas, O'zbekiston bo'ylab imkoni Ha, bor. kelishilgan holda. Gap yo'q. Qaysidan boshlaymiz? Mashinasidan boshlaylik, aka. Bunimiz размер i eniga 1.20, balandligi 2.5, aka. Ha, bir tomoni полка, bir tomoni вешалка. Tagida mana tortmalari bor, aka. Chekkalari полный станок, vakuum shanni o'zi tortib oladi. Bularimiz, aka, 1 million 200 ming so'm deb, siz obunachilaringizga 1 milliondan qilib beramiz, aka. 1 million. Расцветка lari bor. Bu расцветка da ham bor. Ha. Xohlovchilarga bunisini tavsiya qilamiz. Bu ham shundan bir xil. Ha, bir xil, aka. Eng asosiysi, oldin bu shkaflarda ko'rmagandik, qulf kalitlarigacha bor ekan. Bor. Gap yo'q. Xo'p, keyingilarimiz qaysi endi? Keyingilari qaysi? Mana shundan boshlaylikmi? Mana shu tomondan ketaveraylikmi? Bo'ldi, mana. Chiroyli rasm. Buni ko'ring, aka. Eniga 1.60, balandligi 2.30. Bir tomoni полка, bir tomoni mana вешалка. Tepada mana tumbalari bor, aka. Bu ham полный 100% PVH vakuum shanni, aka. Mana ichida mo seyflariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Seyflari ham bor ekan, gap yo'q. Seyflari ham bor. Chiqqandek. Taya mana tortma, aka. Bularimiz, aka, 1 million 800 ming baho aytyapmiz. Siz obunachilaringizga 1,5 milliondan qilib beramiz, aka. Доставка kelishilgan holda, доставка ichida emas, 300 kelishilgan ming holda. Скидка. 300 ming. 5 ta oling, 5 ta oladigan xursand 5 ta qiladigan oling. gap bor, gap Yo'q. so'z bo'lishi mumkin emas. Aka, mo assortimentlarni ham bitta ko'rsatib berasiz. Hozir mana ranglar. Bitta sifatini ko'rsataylikda xalqqa. Haqiqatdan Ko'ring. o'ta tiniq chiqqan, gap yo'q chiqqan lekin. Bu ham shuni Assortiment. Bu ham mana shu bir xil. Mana mono rangi bor, aka. Bu rangidan ham bor. Bitta mononi ham ko'rsatib. Keyin bu ham bor, a? Ha. Bu rangini ham ko'rsa, ichki holatlari hamma yo'g'i bir xil. Bir xil, aka, bu ham mana shu bir tomon полка, bir tomon вешалка, ichida seyflari bor, aka. Seyflarigacha. Endi mononi ko'ring, aka. Gap yo'q. Bunimiz 1.60 ga 2.5 размер i, ikki tomoni полка, o'rtasi вешалка. Ha, ikki tomon полка ekan, Ha. nima? Gap. Tagida mana tortmalari ham bor. Bu ham vakuum shanni. Hali Olimjon chiqqan shkaf mana shu. Olimjon Mana. chiqqan shkafi. Ha. Ha, gap yo'q. Aka, buni xudo xohlasa, buni ham mana shu 1 million 800 mingdan siz obunachilaringizga 1,5 milliondan. 1,5 milliondan Ha, ketdi bu. Har xil assortimenti bor, har xil rangi bor. Gap yo'q. Xo'p. Bularimiz-chi? Endi bularimiz, aka, eniga 240, balandligi 230, 3 ga bo'linadi. Ha, bu kattaroq размер. Ha, kattaroq размер. Katta размер ekan bu. Gap yo'q lekin. Bir tomon вешалка, mana o'rta полка, mana bunda seyflar ham bor, aka. Seyflarigacha Mana bor. bu tomoni ham вешалка. Bu tomon Bemalol mana bu qo'shimchalar. Olaveradi, ha, ro'mollaydiganlari ham bor. Tepa полный tumba. Bular ham 100% PVH кромка vakuum shanni. Mana tagida tortmalari ham bor, aka. Usta, bu 3 ga bo'linadimi? 3 ga bo'linadi, aka. Keyin bitta qulaylik tomoni, hali o'tgan safar mo tagida 3 ta g'aladon bor edi. Ha. Bu safar o'rta olganimiz sabab mo uzun ko'ynaklar sig'may qolyapti deyishdi Ha. obunachilar. Ana shuni hisobiga kichikani uzun qilib qo'ydik, aka. Ha, demak, chiroyli hali uzun kiyimlar ham tushadigan Ha, qilib qo'ydik. Bemalol tushaveradi. Tortmani mana bu o'rtaga Ha. olib qo'ydinglar. Tortmani o'rtaga olib qo'ydik. Gap yo'q. Bu полка. Mono rangidan bor, aka. Bu rangidan ham bor. Ha. Endi mono to'rt xil rangi bor. Bunisi ham chiroyli chiqdi. Keyin bu rangidan ham bor ekan. Yanada ham bor. Bu rangni ham ko'rsatamiz. Xo'p, Bu rangi ham bor ekan, a? Aha. Hozir ko'p Kashmir rangi. Kashmir rangidan. Usta, endi bularni nechi pul qilib beramiz endi? Bularimiz, aka, 3 million baho aytyapmiz. Siz obunachilaringizga 2 million 600 ming so'mdan kelishilgan holda доставка tayyorlab beramiz. 400 ming so'm. Voy, молодец, 5 ta oling yana. Voy. Gap yo'q. Do'stlar, 2 million 600 mingga вообще shokolad narx, bunaqa narxni ancha muncha usta qo'yib bera olmaydi. 240 ga 230. Haqiqatda katta shkafda bu, Usmonbek. Katta shkaf. Молодец, gap yo'q. Xo'p, yana Aka, endi qaysi bunimiz monosini bor, a? ko'ring. Eniga 2 metr, balandligi 220 javaga tushaveradi. Bu ham high-tech fasonda, mana bir tomon вешалка. 2 metrliklarni ham ko'pchilik so'rayapti. O'rta полка, mana seyflari ham bor buni ham. O, go'zal. Mana bir tomoni yana вешалка. Bular ham vakuum PVH коробка. Mana shu Tepalarni ham ko'rib berasiz, aka. Shkafimiz zo'r chiqibdi lekin buni Ha, xudo xohlasa, yangilik aka. qilibsiz, ha, buni? Ha, yangilik, aka. Yangilik haqiqatda 2 metrlisini ham ko'pchilik so'rayapti. Ha. Buni, aka, xudo xohlasa 2 million 700 baho aytib, siz obunachilaringizga 2 million 300 ming so'mdan qilib beramiz, aka. 2 million 300 mingdan. Доставка kelishilgan holda. Gap yo'q. Hozir, usta, gapingizni bo'ldim. Bu bitta putinmi yo bo'linadi? Yo, ikkiga bo'linadi, aka. Mana alohida, magacha 120, mo ikkovi alohida. Ha, bu ikkovi Xohlasa, alohida. ha, xohlasa moni boshqa uyga, moni boshqa uyga qilib ishlatsa ham bo'laveradi. Ha, bo'lib foydalansa ham Ha, bo'lib foydalansa ham bo'laveradi ikkita joyiga. Gap yo'q. Xo'p, bu tomonda yana qaysinimiz Bu qoldi? tomonni ko'rdik. Endi nari tomonga o'tamiz, aka. Nari tomonga o'tsak. O, bu yerda yana shkaflar bor ekan. Mo ham haligi 1,5 millionlikni anaqa varianti. Rangi, Ha, rangi. ko'proq. Endi, aka, buni MDFligini ko'rsatamiz. 160, balandligi 230, aka. Ikki tomoni полка buni ham, yangilik bu ham. O'rtasi вешалка. Bu ham vakuum shanni, aka. Bu ham vakuum. Ha. Bu MDF material, qimmat materialdan, xudo xohlasa. Materiallar. Tagida mana tortmalari ham bor. Mono цвет idan ham ashimman bir xil bu ham. Ha, bu rangidan ham bor Ha, bu ekan. rangi ham bir xil. Bularda, aka, xudo xohlasa 2 million 300 ming so'm baho aytib, siz obunachilaringizga 1 million 900 ming so'mdan beramiz, aka. Gap yo'q. Bunga ham 400 ming so'm скидка. Ha, скидка bu ham, Buni aka. yana boshqa ranglari bormi, usta? Ha, Misol, заказ hozir bo'lib qolsa- bizda bori mana shu ikki rangi. O'zimizga Telegramdan aloqa chiqsa, har xil цвет ini tashlab beriladi. Расцветка lari bor. Расцветка lari bor. Gap yo'q. Mo ham mana shu 1,5 million цвет. Bu ham 1,5 millionlik, 160 230 lik. Hali ichida seyf bor ekan, aka. Ha, seyflari bor ekan. Gap yo'q. Endi mo ham mana shu. Bu ham shunday. Endi mono variant, aka. Bunimiz eniga 160, balandligi 205. Bu bir tomon полка, bir tomon вешалка mana. Ha, bu Bir tomon вешалка, Вешалка. bir tomoni полка. Bir tomon полка. Tagida mana tortmalari ham bor, aka. Bularimizda, aka, 1 million 600 ming so'm baho aytib, siz obunachilaringizga 1 million 300 ming so'mdan 1 million 300. qilib beramiz, aka. Bundan ham 300 ming so'm скидка. 160 ga 205, aka. 205. Mana yana bir xil цвет i. Ha, bular расцветка lar ekan. Ha. Ha. Mana 1,5 millionlik расцветка si, aka, hali ikki tomon полка, o'rta вешалка. Olimjonni shkafidan. Olimjonni shkafi. Gap yo'q. Bundan, aka, yana mana xillari ham bor. Bitta ko'rsatib berasiz mana xillar. Ha, narigi tomonda ham bor. Hozir buni ham ko'rsatib beradigan bo'lsak, bu расцветка lar. Ha. Ashlar ham bir xil, aka. Hozir, usta, bitta narsa Полный vakuum shan. Nariga bir tomon вешалка, bir tomon полка miz bilan buni o'rtasida 200 ming farq qilyapti. 200 ming so'm farq Hop, qilyapti. ichida расход bor, xolos. Ha, расход i bor. Ikki tomonga полка olingan, o'rta вешалка, aka. Ikki tomon Полка si ham полка bo'lgani ko'proq. uchun shuni hisobiga 200 ming разница qiladi. Endi kimga qanaqasi kerak bo'lsa, tanlayveradi, to'g'rimi? Xohlasin bir tomon. Ha, xohlasa u, xohlasa bir tomon bu. Полка. Xo'p, bu rangi ham bor ekan. Bu qulf kalit qo'yib qo'yganingiz lekin zo'r bo'libdi. Men mana shu joyiga maza qildim. Bunda ikki tomonda ham bor ekan. Aha. Bu hozir qulflangan ekan. Xullas, do'stlar, mana ko'rsanglar, lekin zo'r chiqqan ideal. Gap yo'q, молодец. Endi yana hozircha shular ekan. Shular, aka. Xudo xohlasa, sizga telefon qilishib qolsa, Telegram, WhatsApp orqali Ha, xudo bog'lanishsa. xohlasa, aka, ishlarni bitirib beramiz. Aha, endi misol mehroblarga qilyapsiz. Mehroblarga ham qilaveramiz, aka. Mehroblarga ham qilib beraverasizlar. Mehroblarga ham Gap yo'q. Usta, Telegram, WhatsApp ishlayapti. Ishlayapti, xudo xohlasa, Gap aka. yo'q. Qadrdonlar, telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, Islomga chiroyli qilib chiqarib beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.